Adasi, ovqat доставка keldi, shunda olib oling. Ровно 100 000 so'm bo'luvdi. Ha, hozir. Pul mashinada edi, olib chiqay bo'lmasa. Mani кошелёк imdan olib bera qoling, tushib yurasizmi? E, olmayman sandan. Keyin gapirib yurasanmi pul berganman deb. Voy, yo'q ey, adajonisi, o'ldim endi 100 000 so'mga shunaqa qilsam. Кошелёк imdan olib berib yuboravering. Ada, sinfdoshlarim bilan kinoga tushmoqchi edik, pul berasizmi? Ha, Samirchka, tortmadan olib olur. Adasi, pul berayotganingizni eshitib qoldim. Ana kuni доставка ga 100 000 so'm to'lab yuboruvdim-ku, o'shani qachon berasiz? Onasi, tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Voy, adajonisi, rahmat. Aytgancha, kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasan. Manga beradigan 100 000 so'mingiz alohidami? Uni keyinroq berasizmi? Mandan rozi bo'l, kampir. Sandan roziman. Hay chol, mani 100 000imni qachon berasiz? 45 yildan beri ana beraman, mana beraman deb aldab yuribsiz.